Mana 2019-yilning ham so'nggi kunlari, daqiqalari, soniyalari o'tib bormoqda. Yangi yil arafasida Andijon viloyatida o'zgacha shukuh, o'zgacha kayfiyat hukmron. Hududlar bir-biridan bejirim bezaklar bilan bezatilgan. Viloyatimizning markaziy ko'chalariga ko'rkam va bejirim archalar o'rnatilgan. Bayram archasi atrofida ko'ngilochar musiqiy dasturlar, ertak qahramonlarining chiqishlari va turli sahna ko'rinishlari uyushtirilmoqda. Biz ham ushbu jarayonlar bilan yaqindan tanishib, aholining yaratilgan sharoitlar haqidagi fikri va kayfiyati bilan tanishdik. Men 4-millionda shu yerda Barkamol mahalla fuqarosiman. Shu yerda yashayman. 7 yildan beri bu yerda yarmarka bo'lib kelyapti. Avvalambor prezidentimizga, o'rtamizga katta rahmat. Shu yarmarkalarni obodonlashtirish hamma yo'l tashkil qilganiga. Qolaversa, Andijon viloyat hokimiga rahmat. Mana bugun biz hududimiz 5-chi mikrorayon. Shu yerda prezidentimiz, viloyat hokimimiz tomonidan tashkil qilingan yarmarkalarda oldida turibmiz. Shu yarmarkaga chiqdik. Mana oziq-ovqat tovarlari, baliq mahsulotlari, go'sht mahsulotlari hammasi yangi, svejiy. Narxlar ham bozorlardan ko'ra har holda ancha arzon. Biz xursandmiz. Shuning uchun prezidentimizga, viloyat hokimimizga shu tashkil qilgan barcha tashkilotlarga, savdogarlarga hammasiga rahmat aytib qolamiz. Yarmarkalarda xaridorlarga sifatli va iste'mol uchun xavfsiz bo'lgan go'sht, sut, qandolat mahsulotlari, meva-sabzavot konservalari, salqin ichimliklar barqaror narxda bozor narxlaridan 20-25% ga arzonlashtirilgan narxlarda sotilmoqda. Ma'lumot o'rnida shuni ta'kidlab o'tamizki, ushbu yarmarkalar 10 dekabrdan boshlab to yangi yilning 5 yanvariga qadar viloyatimizning barcha tuman bozorlari va aholi gavjum hududlarida faoliyat ko'rsatadi. Ushbu yaratilgan sharoitlar bilan tanishish davomida viloyatimizga tashrif buyurgan mehmonlarning fikri bilan ham qiziqib, ularning so'zlariga quloq tutdik. Men Qashqadaryo viloyatidan kelganman. Andijon shahrini ko'zim bilan ko'rdim, chiroyli. Yangi yilga chiroyli qilib tayyorlangan yarmarkalar bor ekan bu yerda. Juda chiroyli shahar ekan. Odamlarimiz ham yaxshi kayfiyatda. Faqat qor kitobimiz. Nima ham derdik, viloyatimiz uchun zafarlarga to'lib o'tib borayotgan yilni kuzatib, yurtimizdan tinchlik, barqarorlik, millat va illatlar o'rtasida totuvlik, o'zaro hurmat va mehr-oqibat arimasin deymiz. Kelayotgan yangi yil oilalarimizga baxt, omad, tinchlik, xotirjamlik olib kelsin. Yaqinlashib kelayotgan yangi yilingiz muborak bo'lsin.